geldi. Hakiki onu oyları kursatılı attı. Assalamu alaikum azizler. Hayotning o'zi maktab, hayotning o'zi ibrat. Bu olamda hech bir narsa bejiz va noo'rin yaratilgan emas. Qarang, mana shu o't-o'lanlar, giyohlar, dov-daraxtlar, hamma narsaning o'z vazifasi bor. Quyosh, u aytilgan paytda chiqadi, o'z vazifasini ado etgach, aytilgan paytda botadi. Faqat inson bolasigina ayrim narsalarni unutishi va mana shu hayotdan ibrat olmasligi mumkin. Birgina ipak xurtini hayotini qarangga. U atiga 29 kun hayot kechiradi. Dunyoda faqat bitta ne'matdan bahramand bo'ladi-yu, lekin o'zini fido qilishi evaziga eng go'zal matoni insonlarga qoldirib ketadi. Demak, inson hayotda yasharkan o'zidan nimadir qoldirish kerakki, u insonlarni ko'zini quvontirsin. Bugungi suhbatdoshimiz ham o'z hayotida ko'pchilikni quvontirgan desak xato bo'lmasa kerak. Keling, birga suhbatlashamiz, zero ayrim odamlarning oddiy fikr mulohazalari boshqalar uchun katta hayot maktabi bo'lishi mumkin. Marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum. Xormang, charchamayapsizmi? Rahmat. Tasvirga olish jarayonlari, ijodiy ishlar charchatib qo'ymayaptimi? Rahmat, xudoga shukr. Keyingi davrlarda xalqimiz sizni teleekranlarda juda ko'p badiiy filmlarda bir-biriga yaqin bo'lsa ham, lekin bir-biriga o'xshamaydigan obrazlar orqali sevib qoldi desak xato qilmagan bo'lamiz. Rahmat. Mana shu sevgini zamirida nima yotadi? Aktyorlik mahoratimi yoki ichki dunyomi? Xayolimda ichki dunyo. Qaysi aktyor tomoshabinga yoqadi? Qaysiki unga o'zini yaqin tutsa. Ya'ni tomoshabin o'sha aktyorni ko'rib, o'zi qarindoshday. O'shaning yuragida bor gaplarni o'sha odam gapirmagan gaplarni o'sha aktyor aytsa. Mana o'sha qanaqadir bir umid bersa tomoshabinga yoki bir mehr bersa. Ana o'sha aktyor yoqimli bo'ladi. Mahorat o'sha payt ikkinchi darajaga o'tadi. Chunki mahoratli aktyorlar ko'p, sevimli aktyorlar kam. Sevimli aktyor bo'lish uchun o'sha xalq bilan birga yashashingiz kerak. Xalq hayotini yaxshi bilishingiz kerak. Uni dardlarini, uni orzularini, havaslarini hammasidan siz xabardor bo'lishingiz kerak. И o'sha shu ekran orqali diktorga o'xshab o'sha g'oyalarni, o'sha fikrlarni bera olish kerak. Yetkazib bera olish kerak. Yetkazib berish kerak. Rol bir tomondan, deki qosani tagidan nim qasa yotish kerak. Taniqlilik insonga, ayniqsa aktyorlarga bu muhim narsa aslida. Kimgadir yoshlik paytida keladi. Misol uchun mana Baxtiyor Ixtiyorov oladigan bo'lsak, u kishi 20 yoshida, 23 yoshida O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist va 25 ga to'lmasdan O'zbekiston yulduzi bo'lganlar. Kimgadir esa, misol uchun deylik, o'sha Zaynab Sadriyevaga o'xshab, qarli yoshdan surgan paytida, O'zbekiston Farmon bibisi qayerda kim qaynona haqida gapirsa, albatta Farmon bibini eslamasdan o'tmaydi va har bitta so'zi odamlarni yuragidan o'rin olib qolgan. Agar ta'bir joiz bo'lsa, sizga ham yoshingiz ulg'ayganda taniqlilik keldi. To'g'ri. Mana birinchi rolim 1970 yilda Odil Yoqubovni Matluba degan hikoyasi bor. O'shanga asosan Odil Yoqubov ssenariyga aylantirgan. Anatoliy Qobulov degan rejissyor kino qilib olgan. O'shanda ilk bor men Barchinoy Bakirova hamda Aida Yunusova uchovimiz birinchi marotaba ilk bor kinoda paydo bo'ldik. Men bosh qahramonni o'ynadim. Sportchi yigit edim. Ular mana sevgan qizlarni o'ynadilar. Kino chiqdi. Mana yaxshi qabul qildi xalq. Men student edim o'sha payt. Men o'yladim, ha, alayindi ketdi. Endi bu yog'i ketma-ket takliflar bo'ladi. Men boshim kinodan bo'shamaydi degan fikrga keldim. Institutni bitirib, endi ba'zi bir oilaviy sabablar bo'ldi, men Buxoroga qaytib ko'chib ketdim.
Buxoro teatrda ishlab boshladim. И кино мені ұнытты. Кино мені ұнытты. 33 жыл давамыда кино мені ұнытты. Нихайел 33 жылдан кейін россияшылар Бухараға келіп «Родина ждет» деген киноны алдылар. 6 сериялы кино. Ва олар таңдаған актер Мен бара алмаймын, мен бехабар екенмін, сіздер менге етмедіңіздер. Сіомка 3 ай болар екен Бухарада, мен кет алмаймын Москвадан деп, узур сұрап, воз кечкен ролдан. Енді билетлер алынген, группа тайор, мен октябр айы, қоған ұшы шарқи актерлер, хаммасы банд, январгачы хаммасы контракт бор, олар амчық алмайды, олар еткен ки, болса барып, Өзбекистанды өзді Қыдырамыз. Бұл Өзбекистанға келіп, Тошқанда қыдыргенлер, Самарқанды, Бұхарыға келіп. Мені шу кастингде енді. Өші нама кәдір, мен өшілерге мақұт шықамын. Мені таңдадылар. И 33 жылдан кейін қатты салби рөл бош қаһарманы, дүшманы, Шайбану хан деген ролны мен ижра еттім, ойнадым. Hali kino ketayotgan paytda Toshkentdan telefon boshlandi. Telefon haligi o'zbek rejissyorlari, yoshda rejissyorlar. Hammasi Moskvaga telefon qilib, televideniyegaki, mana bu aktyor qayerli, Ozarbayjonlimi, Eronlimi, qayerdan topdingizlar deganda, keyin rejissyor aytganki, bu Ozarbayjon emas, Eron emas, bu o'zingizniki, Buxoroda yashaydi degandan keyin, ana undan keyin ketma-ket takliflar boshlandi. Hozir dars o'tib ketishingiz kerak bo'ladi ustoz sifatida. Demak, rejissyorlar izlanish kerak ekanda. Albatta. Viloyatlarni albatta. Butun dunyoni qidirib, mana misol uchun sizni 33 yil davomida qancha o'ynashingiz mumkin bo'lgan rollar, balkim o'sha kinolardagi muvaffaqiyatsizlik, balkim o'sha kinoni odamlarga yoqadigan chiqmasligida aktyorni menimcha o'rni bor deb o'ylayman. Chunki agar aktyor shuni o'ynab bera olsa, mana hozir endi nima bo'ldi? Tayyor oshga sherik bo'ldi, to'g'rimi? Kim o'ynaydi bu rolni? Ha, shu odamdan boshqa odam o'yna olmaydi. Bu o'ylab o'tirmaydi, to'g'ri sizga keladi va to'g'ri sizga taklif qiladi. To'g'ri. Chunki Shuhratjon yaxshi kino bo'lishi uchun mana xayolimda 3 narsa muhayyo bo'lishi kerak. Avvalambor ssenariy. Ha. Ssenariy mabodo bo'lmasa ham hech bo'lmaganda g'oya. Kinoning g'oyasi. Ikkinchi bu sahnalashtiruv guruh. Nafaqat rejissyor, unga operator ham kiradi. Siz uchun muhimmi bu? Muhim juda ham. Chunki birinchi bo'lib kinoni operator ko'radi. Hali hech kim ko'rgan emas u kinoni. Hali kino ato rejissyor ham ko'rgan, rejissyor endi monitorga kelib o'tadi. Birinchi bo'lib operator ko'radi, shuning uchun operatordan ko'p narsa bog'liq. U yaxshi ssenariyni yomon qilib olishi mumkin. Yomon ssenariyni chiroyli qilib olib berishi mumkin. Operator. Operator. Eng nihoyat aktyor. Hech bo'lmaganda ikkita bosh qahramon juda bir professional nima deymizlar, xalqni yuragidan joy olgan. Keyin o'sha olgan mavzu abadiy bo'lish kerak. Mana masalan Shakespeare'ni oling. Necha yillar o'tgan bo'lsa, necha asr. Shuni asarlarni qo'yib kelyapti. Otello, Rashk, Gamlet, Qasos. Qobba, Romeo va Julietta. Bir-birini topa olmagan muhabbat va hokazo. Ya'ni abadiy, ya'ni bu mavzular eskirmaydi. Bu o'sha 15-chi asrga ham dolzarb bo'lgan, hozir ham dolzarb. Sizga katta pul bilan kelishsa-da, misol uchun boshqa filmda deylik 10 ming so'm olasiz-da, bu film sizga 20 ming beryapti, lekin yosh rejissyor va sizga ssenariy yoqmadi. O'ylaysizmi? Yo'q. Men sizga bir misolni keltiray. Faryoddan keyin
bir Türk adam geldi, prodüser. Beni tapıp etti ki, biz Feryad'ı gördük, bizde cüde yoktu. Bu hele dünya kinası da, bu megan vakani kurtardızlar. Hele dünya kinası da, gunga, sakoga, mikrofonu hiç kim tutken yemez burada kinada. Hmm. Bana şunlarsa bizde cüde yoktu. Şunu biz Türk variantını almakçımız, fakat uzun izni abaramız. Hmm. Türkiye'ye. Uzun sakoğunu oynayısız. Kogan hamma aktörler, Türk aktörler buladı. Ben oylamasından yok dedim. Niye? Madem ki ben şu sakal Özbek halkının yüreğinden joy algan iken beni Türkiye'ye bağırıp oynayışım bu satkallık kadar dedik oyladım. Hmm. Ben o şey tamaşabınımızını işançını satamadım. Hmm. Şu mehrini satamadım. Çünkü barbur körardı da Özbek tam. Bu Türkiye'de vay bekar kılmışlar degen fikir kelardı. Hmm. Ben şu noktayı nazardan yol dedim. Sizin hayatınız kaysı bir manada hazır günde başka aktörler için ibret de buluyorsun. Mesela için dedik ko'pchilik aktyorlar viloyatdan poytaxtga kelmasam baribir taniqli bo'lolmayman. Hamma taniqli san'atkorlar faqat poytaxtda bo'ladi. Demak, poytaxtning ahamiyati yo'q ekanda, agar aktyor haqiqatan ham kerakli aktyor bo'lsa, o'sha personajni ochib berishga kuchi yetsa. Abbas Bakirov. Hmm. Abbas aka Andijonda ishlab, Toshkentga ko'chib kelgani yo'q. Birinchi kinosi o'sha Amirning yemirilishi bo'lsa, Amirni rolini o'ynagan. O'shandan keyin bir har yili bir marta, ikki marta uni kishini chaqiradilar. U kishi kelib, kinoga qatnashib, ta'zim qilib, yana Andijonga ketadilar. Men hozir shu kishining tarixini, taqdirini takrorlayapman. Takrorlayapsiz. Sizda ziyoli inson, o'qimishli inson, farosatli, fasohatli, zakovatli insonning ko'zini ko'raman. Bu kitobdan albatta. Albatta. Men esimda bor bir armani ayol bo'lardi. Nadejda Mikhailovna Aganova degan ismli rahbarimiz edi. Hovlimiz yaqin edi. Nu agar biron joyga kelsa, eri bilan ikkita o'g'lini qoldirardi, meni chaqirardi. Shular bilan birga o'tirgin derdi. Men qushni sinflarda o'qidim. 9-9 kitoblarni qo'yib ketardi. Hmm. Ben endi o'sha payt 3-chi sinfda o'qiyman-da, taxminan o'tadi. Birinchi marotaba men kitobni oldim, haligacha esimda bor. Bilmasvoyni sarguzashtlari. Hmm. Nikolay Nosovning kitobi Bilmasvoyni sarguzashtlari. Men boshlab tamom. Men shu dunyoga kirib ketdim. O'shandan beri, o'shan kundan keyin hech kim menga maslahat ham bergan emas, nasihat ham qilgan emas. Men o'zim nechta kutubxona bo'lsa Buxoroda hammasiga borib o'zimni yozdirib, mana darsdan keyin 2-3 kunda bitta kitobni o'qirdim. 2-3 kunda bitta kitobni o'qirdim. Bu bilasizmi, agar Alloh shuni insonga bermagan bo'lsa, bu katta baxtsizlik. Chunki kitobda lazzat yo'q. Chunki u bir beminnat do'st. Men shunday turadi sizni kutib. Ustoz. Ha, kutadi sizni. Siz keldingiz. Kayfiyatingiz bormi, yo'qmi? U bezovta qilmay turadi kutib. Shunda oldingizki, varaqni ochdingizki, ana endi eshikin deb sizni boshlaydi sizdan suhbatni. Bundan beminnat do'st yo'q dunyoda. Chunki odam tirik odam. Ba'zan ota-onangizga yoqmaysiz, ba'zan farzandingizga yoqmaysiz, chunki u yana tirik odamda. Vot. Mana kitob. Sizga xiyonat qilmaydigan sizni nima deymiz, xafa qilmaydigan, doim sizdan sizni kutadigan kitob. Bugun sizdan ko'plar o'rniga olishi mumkin. Bugun siz ko'pchilikka hayotda bir to'xtab turgan, 3-4 ta ko'chani boshda turgan odamga bitta yo'l ko'rsatib yuborishingiz mumkin bir og'iz gapingiz bilan. Hayotda tanlagan yo'l insonga ko'p narsa beradi. Siz to'g'ri tanlov qildingizmi?
dünyadaki vazifelerinizi ado qilyapsiz mı? Ya ki başkaca yol tutgan bo'lardingiz mi demoqchiman? Yok, doğru tanıganman. Doğru tanıganman. O'zi ko'p aktyorlar, ben aktyor bo'lishni xohlamasdim. Ben meditsinskiy kirmoqchi edim, keyin meni chaqirib, ishqib tasodifan aktyor bo'ldim deydi. Ben unday emas, ben yoshligimdan birinchi marotaba rahmatli dadam san'atsevar odam edilar. U kishi meni Daydu degan kinoga olib borganlar. 1954-yil Raj Kapurni Daydu kinosi kelgan. Mana shu tizzalariga olib, men o'sha kinoni ko'rib dadam menga tushuntirib berganlar. Mana bu o'g'ri, mana bu sudyani ko'ryapsanmi? Bu otasi. Otasi. Mana bu qiz advokat, buni sevadi. Vat-vat qarab turgan edi, nima bo'lar ekan deb mana o'sha dunyoga qop kirdilar. Iman o'shanda o'zimga aytganman. Men shunaqa bo'laman. Men kinoga chiqaman deb, men 6 yoshli bola bo'lib o'zimga o'zim so'z berganman. Mana yana bitta o'sha tarixiy filmlarga nazar tashlaymiz. Mahallada duduv gapda bitta kadr bor. Lutfxonim Aya Sarusoqova shu samovarni yuvib o'tirgan paytlar hech narsa gapirmaydi. Hech narsa demaydi, lekin ko'zida hayotni, kelajakni, kelajakka bo'lgan orzu, umid, ishonchni odamlar roman qilib o'qiydi-da. O'sha yerda 3 ta ona. Ikroma Boltayeva, Maryam Yaqubova Lütfxonim Sarimsoqova. Kino 60-yilda olingan. Ular ay unchalik qari emas. Ha. Borgan bo'lsa 55, 54, ya'ni hali ayol. Ayol. Lekin ularni ayol deb siz qabul qilmaysiz, ona deb qabul qilasiz. Ana endi hozir kelsak. Juda talantli aktrisalarimiz ko'p. Juda ko'p aktrisalarimiz. Birdan-birdan zo'r. Ona yo'q. Ha. Ona yo'q. Buni e'tibor bering. Otalarga kelsak, otalarga. Xudoga shukr, paydo bo'ldi otalar. Men birinchisi Manon Ubaydullayev. O'sha vatan bizni tanqidchilarimiz unchalik ko'p u kinoga e'tibor bermadi, lekin u buyuk kino. Vatan. U jahon kinolari bilan bemalol solishtir ilgi boshlashadigan kino. O'sha yerda Manonaka qanaqa otani o'ynab berdi. Xudoroni berdi. Rejissorni nimasini qarang, talantini qanday o'ladi u. O'lgandan keyin o'g'li Amerikada tug'ilgan, amerikalik, ingliz tilini biladigan, siz kim? Men o'zbekman deydi. Siz esingizda bo'lsa kerak, Gangi Jami degan kino bo'lardi. Gangijan, o'sha Dilip Kumar bilan Vajjan Kemal o'ynaganlar. Men shu kinoni ko'rib, men o'sha Vajjan Kemalni sevib qolganman. Men sevganman. Men kechalari uxlamasdim. Men Hindistonga borishim kerak, bormoqchi bo'lardim-da, o'sha maktabda o'qirdim bo'lsa. O'zimga o'zim aytdim, qay endi unga boraman, Hindistonga bormaysan, borganidan u sandan ancha yoshi katta. Lekin shunga o'xshash qizni topishga harakat qilaman deb so'z berganman. Onam qancha qizni topagan bo'lsa, men rad qilib, asosan qarindoshlar. Men kutib turganman. Topdim. Bir kuni o'sha Buxoroda sovg'a magazini bo'lardi. Shundan kirsam, shunday vayjanchi mallar chiqyapti. Moment, men juram bordim, men undan surishtirdim, u yoq bu yoq surishtirsak, Buxorolik ekan, Toshmidagi o'qir ekan. Rahmatli nima yangiz. Men Toshmiga kelib, aldabuni o'zimni kinochi deb bildirib, hali men studentman, lekin men kinochiman. Qizlarni suratlarni topshirishim kerak deb, uni nima demasa-da aldamagan, qiyla-qiyla. Yana uchrashishga povod bo'ldi-da, yana bir marta uchrashishga olib berdim nimangizni, suratingizni. Ishqilib shunday sekin, keyin men unga 1-2 oydan keyin to'g'risini aytdim. Keyin men bahona qilib ketdim, men seni sevib qoldim magazinda. Mani baxtimga u san'at sevar edi.
Hind kinolarini yaxshi ko'rardi, hind ashyolarini yaxshi ko'rardi, raqsga tushishni yaxshi ko'rardi. Shuning uchun garchinki doktor bo'lsa, men san'atkor bo'lsam, men sezmasdim. Na raqsni, na boshqasini. Mana shunday qilib biz baxtli 50 yil yashadik. Buni sababi albatta endi Xudo bergan muhabbat. Xudo bergan. Hozir nechta farzandingiz bor? Ikkita qizim bor. Ikkita qizim bor. Bittasi bankda ishlaydi, bittasi farmatsevt. Men bu sohaga ularga ruxsat bermadim. Nimaga? Hech kim bilmaydi taqdirini. Bording, kirding teatrlarga, bitirding. Hakiyatda mana sahnaga chiqasan. Uyga borasan, sahnaga chiqasan, uyga borasan, oxir zerikasan. Mana uning ustiga yaxshi bir kasb tanlab, o'sha kasbni o'zini ko'rsatgan. Agar ularning ichida juda bir o'sha o'zimga o'xshagan nima bo'lganda, yo'q dedi ular. Ha. Borardi. Yo'q dedi, qarshi chiqardi. Lekin aql ko'proq. Demak, ularni kasbga bo'lgan mehrini siz taroziga solib ko'rib, keyin yo'q degansiz. Kasbingizni noto'g'ri tanlaganingizdan yoki o'z kasbingizdan noroziligingizdan emas. Yo'q, atrofdagilardan. Men atrofimdagilar nimalardan kelib chiqib san'atkorlardan, nomi chiqmagan san'atkorlardan. Chunki san'atkorni nimasi juda nozik bo'ladi. Juda nozik bo'ladi. Oddiy odam e'tibor bermaydigan narsaga san'atkor e'tibor beradi. Bilasiz, mana shu piyolani olib menga salom aytib taq qilib qo'ysangiz, men shuni o'zimga olaman. Boshqa odam bunga e'tibor bermaydi, lekin men shu o'zimga olaman. Xalqimiz sizni aytib o'tganimdek, bugun nomingiz o'zgartiramiz, yig'loq ota emas, balki o'sha o'qimishli odam sifatida. O'sha aqlli, har bir narsani zakovat bilan yechadigan inson sifatida. Agar kerak ta'bir joiz bo'lsa, dono odam sifatida qabul qilyapti va xalqimizni qalbidan shu dono odam safida qolib ketishingiz chin dildan istagan bo'lardim va kelajakda o'ylaymanki, o'ynaydigan hali rollaringiz ancha, orzularingiz ancha bo'lsa kerak. Rahmat, rahmat. Bo'lmasa nima deydi ruslar? Na desert deydi. Bir shingil, bir dona gapni aytaysiz keldi. Bir odam qishlog'ida yashab, hech kim quloq solmabdi unga. Jahl qilib chiqib ketibdi qishlog'dan. Ketibdi, borib-borib cho'lda qarasa bir quduq bor. Chayla. Chelak ipi bilan shu yerda o'tirib suv ichib dam olayotgan paytda qarasa qanotsiz bir qush qanoti singan dak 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 qilib qushcha yuribdi. Bir mahal lochin uchib kelibdi. Og'zida yem. O'sha chumchuqqa yemni berib, yedirib, keyin quduqqa tushib, og'zida suv chiqarib berib, bir necha marotaba shunday qilib to'ydirib, keyin uchib ketibdi. Bu odam aytibdiki, Xudovandi karam mana shu qanotsiz o'sha mayib bolalarga majruh qushga rizqini beryapti, men shu yerda o'tiraman, rizqim kelaveradi. Qolibdi o'sha yerda. Endi darhaqiqat karvonlar o'tadi, sayyohlar o'tadi, ularga yordam berib, kimdir non bergan, kimdir kiyim bergan, kimdir pul bergan, shunday qilib hayotini o'tkazadi. Bir kuni bir tanishman o'tibdi. O'tkazibdi, suv beribdi, tahorat qilibdi, suvni ichibdi, namoz o'qib keyin otaxon deydi, bitta savolim bor. Nima savolim debsa, donishmand odamga o'xshaysiz, xo'p. Mana shunday shunday bo'ldi. Men lochim bilan jarroh qushni ko'rib, shu yerda qoldim. Shu qushga majruh qushga Xudo meni beryapti, menga ham rizqini beradi deb qoldim. To'g'ri qilibmanmi? Bilmayman debdi. Men faqat bir narsaga hayronman. Nimaga endi san kelib ibratni lochindan emas u majruh qushdan oldi. Deb hassasini oldi, yana yo'liga ketibdi. Bilasizmi, biz ko'rsatuvga kirishdan avval aynan mana shu so'zlar bilan ko'rsatuvni boshladik. Lekin siz bu mavzudan xabaringiz yo'q edi, mana shu mavzuga go'zal nuqta qo'ydingiz. Rahmat. Albatta, teletomoshabinlarimiz mehri sizdan yana ham jo'shib ketayotgan bo'lsa kerak. Hozirgi ibratli hikoya albatta ko'pchilikka
dalda bo'lsa, mana biz hali aytib o'tgan o'sha ko'chani boshda turganlar majruh xushdan emas, balki lochindan o'sha odamlarga naf tegadigan bo'lishni orzu umid qilishsa, o'sha orzu umidini beradi. Biz tele tomoshabinlarimizga shu lochin bo'lishni tilagan bo'lardik. Doim sog' bo'ling. Tashakkur. Yaxshiliklarda ko'rishguncha azizlar.